tarixiy tangalarni sotish bilan bog'liq holat fosh etildi. Yangi O'zbekiston gazetasining Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi ma'lumotiga tayanib xabar berishicha, Urganch tumanida Xiva xonligi va Buxoro amirligiga oid tarixiy tangalarni 5000 dollarga sotayotgan shaxs qo'lga tushdi. Ma'lum qilinishicha, Urganch tumanida yashovchi 1963-yilda tug'ilgan fuqaro joriy yilning 13-fevral kuni Xiva xonligi davriga oid 2 dona, Buxoro amirligi davriga oid 1 dona tangalarni tanishiga 5000 Amerika Qo'shma Shtatlari dollariga sotayotgan paytda Xorazm viloyati ichki ishlar bo'limi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan ushlandi. Gumondorning uyi xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda qadimiy eksponatlarni saqlab kelayotganligi aniqlanib, tegishli tartibda rasmiylashtirilib olindi. Hozirgi kunda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.